stabilizatorlar asosan. O'zak, o'zak ustida aylanib yuruvchi cho'tka yoki bo'lmasam qandaydir kontakt bo'ladi. Juda tekis sozlaydi. Har bitta kuchlanishiga bir donadan relay qo'yiladi. Kuchlanish ham birdaniga o'ynashi ehtimoli katta. Yana bir afzalliklaridan hajmi kichikroq bo'ladi, yengilroq bo'ladi. Maxsus ustalar tomonidan bajarilishi kerak. Assalomu alaykum. 25-blogimizda hozir ayni paytda yoz kunlarida kuchlanish tushib eng kerakli bo'lgan stabilizatorlar haqida gaplashamiz. Avvalo O'zbekistonimiz bozorlarida qanday stabilizatorlar borligi haqida tushuntirish beraman. O'zbekistonimizda stabilizatorlar asosan latorni, elektromexanitskiy, relayni va hozirgi paytda juda ko'p uchrayotgan semistr yoki tristirli stabilizatorlar mavjud. Endi buning farqlariga tushunib olamiz. Latorni, ya'ni elektromexanitskiy stabilizatorlarimiz, uni servoprivod ham deyishadi. O'zak, o'zak ustida aylanib yuruvchi cho'tka yoki bo'lmasam qandaydir kontakt bo'ladi. Bu aniqlik sinfi 1%dan 3%gacha bo'lgan darajada kuchlanishni o'zgartirib beradi. Ya'ni qadami uning 1-3%gacha bo'ladi. Va bu juda tekis sozlaydi va tushishida ham juda tekis tushiradi. Bunda hech qanday skachok, ya'ni kuchlanishni birdan ko'tarilib ketishi yoki birdan tushib ketishi imkoniyati yo'q. Keyingisi relayni stabilizator. Relayni stabilizatorlar 6%dan 15%gacha oraliq masofada rostlashi mumkin. Bularda nima ishlatiladi? Bularda o'zak bo'ladi, ya'ni transformator. Har bitta kuchlanishiga bir donadan relay qo'yiladi. Bu qadam hisoblanadi. Ya'ni 220 voltdan sizga 200 voltga tushganda yoki bo'lmasa 190 ga tushganda birinchi relay qo'shib kuchlanishni 230 yoki 220 gacha ko'tarib beradi. Yana tushsa, masalan 15 yoki 20 volt tushgandan keyin ikkinchi relay qo'shadi. Xuddi shuni 3, 4 qo'shib palona bo'ladi. Va bu oralig'i juda katta bo'ladi. Buni qo'shib uzayotgan vaqtda qancha oralig'i kam bo'lsa, ya'ni sozlash diapazoni foizi katta bo'lsa, shunda kuchlanish ham birdaniga o'ynashi ehtimoli katta. Bunday vaziyatlarda relay napriženiya, ya'ni kuchlanishni nazorat qiluvchi himoya uskunalari uzib qo'yadi va bu turli xil noqulayliklarga olib keladi. Ya'ni relayni stabilizatorlar birinchi pog'onadan ikkinchi pog'onaga olayotgan vaqtda 260 voltgacha ko'tarilib ketish ehtimoli mavjud. Uchinchi stabilizatorimiz aytganimizdek semistrli stabilizatorlar bo'lib, bular ham xuddi relayni stabilizator kabi pog'onaga bo'linadi. Buning ham foizlari bor. 6, 7, 8 turli xil. Lekin buni bitta yaxshi tarafi, uzib ulash tezligi yuqori bo'lganligi uchun tarmoq sezmaydi uni. Ya'ni kuchlanish birdan ortib ketishi, skachoklar mavjud bo'lmaydi. Lekin buni bitta tarafi narxi qimmatroq bo'ladi. Va bu uzoqroq umr ko'radi bular. Semistrli, tristirli stabilizatorlar. Yana bir afzalliklaridan hajmi kichikroq bo'ladi, yengilroq bo'ladi. Katta pustkovoy toklarga ham semistrli tranzistorlar chidamliroq bo'ladi. Ya'ni relayni stabilizatorlarda relaylarda kontaktlari yopishib qolishi yoki bo'lmasa vaqt o'tishi bilan qizishi turli xil avariyalarga olib kelsa, bunday vaziyat yuzaga kelmaydi. Latorniylarni ham afzallik taraflari aytib o'tganimizdek, ikkalasiga nisbatan ham eng afzallik tarafi plavniy ko'tarish, ya'ni ohistalik bilan ko'tarib, ohistalik bilan tushirish hisoblanadi. Va buning ham umri uzoq bo'lishi uchun o'ramda ustida mana pog'onalar bo'lsa, bu yerda kontakt yuradi. Bu kontakt ko'mir kontaktli bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam g'ildirakli bo'lishi mumkin. G'ildirakli kontaktlar, masalan, chetinkay stabilizatorlarida g'ildirakli kontaktlar bo'lib, bular abmotga, ya'ni o'sha o'zakka tekis va ko'proq hajmda tegib turganligi uchun katta toklarga ham ancha chidamli va umri ham juda uzoq uning ham. Ko'plarida cho'tkali bo'ladi. Bu yerda cho'tka yemirilishi yoki mexanitskiy povrijdeniya bo'lganda ozroq turli xil katta kuchlanishlarda yoki bo'lmasam quvvatlarda birdaniga qo'shilish ajralish natijasida sal qiynalib qolishi mumkin. Biz oddiy sodda tilda aytadigan latorni stabilizatorlarimizni ham bizda bozorlarimizda ikki xili mavjud. Ya'ni boshqarsa bo'ladigan va boshqarsa bo'lmaydigan. Ko'p stabilizatorlarda menyu qismi bo'lib, u yerda faqat ko'rishingiz mumkin qanday tok o'tayotganini, kuchlanish o'tayotganligini. Agarda o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, maxsus qurilmada yoki ichini ochgan holatda turli xil yo'llar bilan o'zgartirish mumkin. Lekin bu ham to'la ishlab chiqaruvchi tomonidan kafolat berilmagan yoki maxsus ustalar tomonidan bajarilishi kerak.
Ketinki ay stabilizatorlarimizda esa maxsus uskunasi bo'lib, bu orqali siz himoya vositalarini o'zgartirishingiz mumkin, parametrlarini. Uni hattoki later aytdik-ku yuradigan cho'tka, shuni tezligini ham o'zgartirishingiz mumkin. Ayrim paytlarda yuzaga keladiki, holatlar sizga plavnesligi sal tezroq bo'lishi kerak bo'ladi. Masalan, kuchlanish tezroq o'ynaydigan joylarda later reagirovnasi, ya'ni cho'tkasi tezroq borib kelib, sizga kerakli bo'lgan 220 voltni berish kerak bo'ladi. Xuddi shunday paytlarda bunda boshqarib o'zgartirishingiz mumkin. Bu sizga qulaylik va uzoq yil xizmat qilishiga olib keladi. Biz aytib o'tganimizdek, relayni stabilizatorlarda ham afzalligi bor. Relayni stabilizatorlar arzonga chiqadi. Uni remont qilish ham qulay va arzon, chunki zapchastini, ya'ni ehtiyot qismlarini topishingiz oson bo'ladi. Va relayni stabilizatorlarda yana bitta tarafi, kuchlanish o'ta pasayib ketganda katta to'kilarda uni boshqarish osonroq. Masalan, laterlar yuklama kuchlanish pasayib ketganda birdaniga yuklama ortganda ulgurmay qolishligi yoki bo'lmasa mana shu yerga tekkan kontaktlari o'sha aytilgan to'kni o'tkazmasligi natijasida himoya vositasiga kirib qolishi mumkin. Ha, relayniida amperajiga moslashgan bo'lganligi uchun relaylar osonlik bilan o'tkazishi mumkin. Shuning uchun ham relayni stabilizatorlarda 45 voltdan ko'taradigan modellar ham mavjud. Oldingi bloglarimizda chetinkay stabilizatorlarning ichki ko'rinishi, qanday himoya vositalarga egaligini ko'rsatib o'tganmiz. Har qanday stabilizator tanlashdan oldin siz mutaxassis bilan maslahatlashing va sifat va uning servis sentri bor yo'qligiga qarab turib stabilizator tanlashingiz kerak. Eng avvalo stabilizator sizni sifatli elektr energiya bilan ta'minlash kerak va sizga xavf tug'dirmaslik kerak. Ya'ni avariya bo'lib yonib ketishi yoki bo'lmasam turli xil impulsni penetratorlarda o'tkazib yuborib, sizning uskunalaringizni kuydirmasligi kerak. Shuning bilan ushbu blogimizni yakunlaymiz. Qo'shimcha savollar bo'lsa, bizga jo'nating va sizga ushbu savollaringiz asosida blog qilib, yanada chuqurroq ma'lumot berishimiz mumkin. Qanday stabilizator tanlash esa bu sizning ixtiyoringiz. Xayr, salomat bo'ling.